Buxoroning Xavzinav guzarida qad rostlab turgan 18-asrning nodir tarixiy yodgorligi Buxoroga kelgan Xorazm shayxzodasi Xalifa Xudoydod nomi bilan bog'liqdir. Uning to'liq ismi Shayx Xudoydod ibn Tosh Muhammad Azizon al-Buxoriydir. Hazrat Xalifa Xudoydod tariqatning ulug' piri, buyuk tarbiyachi, alloma, avliyo bo'lganlar. Bu zot kishilarni to'g'ri yo'lga, halollikka da'vat etib, Qur'oni Karim oyatlari, payg'ambarimiz hadislarini xalqqa tushuntirish, ularni el orasida yoyish uchun xizmat qilgan. 40 yil davomida Mir Arab madrasasida mudarrislik, ya'ni o'qituvchilik qiladilar. Va minglab shogirdlar tayyorlab, butun o'sha Movarounnahrga shogird tayyorlab beradi. Majmuaning o'ziga xosligi shundaki, uning tarkibida yopiq sardoba mavjud. Sharq arxitekturasida esa bunday qurilish komplekslari juda kam uchraydi. Hovlining uch tomoni bo'ylab bir qavatli 40 ta hujralar joylashgan. Ularda Xalifa Xudoydoddan tahsil olish niyatida kelgan talabi ilmlar yashashgan. Uch tomoni o'ralgan xonaqohning yog'och ayvonini 18 ta ustun ko'tarib turadi. Xonaqoh ichkarisi o'ta mahobatli va hashamdordir. Xona to'rt burchagida ham kichik hujraviy eshiklar bo'lib, ulardan uchtasi o'sha davrlarda chillaxona vazifasini o'tagan. Buxoroda ham sardobasi, ham masjidi, ham madrasasi bir yerda jamlangan me'moriy inshootlar kamdan-kam topiladi. Va ana shunday bir javohir monand obdalardan biri bu Xalifa Xudoydod kompleksi hisoblanadi. Ilgarilari bu yerda Xalifa Xudoydod va Ishon Imlo nomlari bilan ataladigan qabristonlar bo'lgan. Keyinchalik bu qabristonlar olinib, hozirgi kunda maishiy va turarjoy binolari qurilgan. Lekin 18-asrdagi o'sha me'moriy yodgorlik hozirgi kunda ham saqlanib kelmoqda. O'tgan asrning talatoplari bu yodgorlikni ham chetlab o'tmadi albatta. Sobiq ittifoq davrida u omborxona, yashash uylari sifatida foydalanildi. Tabiiyki, majmua binolariga shikast yetkazildi. 1994-yilda ayvon ustunlarining 10ga yaqini almashtirildi. Masjid ichkarisi esa 11-12-yillarda qayta ta'mirlandi. 2014-yilda sardoba, 2015-yilda hovli qismi ta'mirlandi va tashqi tomondan obida 23 arkali chambara bilan o'rab olindi. O'tmishning ayanchli voqealarga guvoh obida bugun qayta joziba kasb etdi. Tarixiy maskanning sayyohlik yo'nalishiga kiritilishi nafaqat sharq arxitekturasining nodir durdonasi bilan sayyohlarni tanishtirish, balki betakror shahrimiz nomini yanada mashhur qilishga hissa qo'shishi shubhasiz.